Aktrisa Muqaddas Sa'dullayeva 2 yil oldingi oilasi haqida tarqalgan videoga izoh berdi. İki yıl oldingi eski videolar tarqalgandan keyin ko'pincha mana oilasini sirini tashqariga chiqaradi degan har xil gap-so'zlar ham ayollar tomonidan yetib keldi. Men yana aytib o'taman. 5 yil 6 yil yashab shu narsani o'sha paytda shunaqa vaziyat bo'lgani uchun aytganman va hozir aytayotgan gaplarim ham bu xalq bilgani uchun hozir aytayotgan gaplarim. Men shu paytgacha kimnidir yomonlab, oilamni gapirib hech qachon yomonlab chiqmaganman. Chunki aytayapman-ku, meni tarbiyam shunaqa. Har doim oilam deganman. Bizda ham har xil vaziyatlar bo'ladi. Biz ham oddiy er-xotinmiz. Bizda ham tushunmovchiliklar bo'ladi. Har xil vaziyatlar bo'ladi, dedi aktrisa Muqaddas Sa'dullayeva.